Kino olamiga marhabo qiling. Doimo miriqib o'ynab kuling. Va endi kulamanmi? Hello. Kim bu? Geldi. Bu delikten çıkar avaz. Dın dın dın. Davradıysa Mr. Bin. Merhamet. Yok kaçış gereği bu Mr. Bin'ler yine. Biçara ayı. Oy, nima xolavotibammi menda? To'xtatorli. Nima to'xtatorli? Vaqtingiz bo'lsa. Oy, ma bu bunlaring bilan umuman elam tashlasa yo'qot bunlar. Hayzar, hayzar, birrochimizga tashakkur bildiramiz va mas'uliyatni o'z qo'limga olgan tabrik so'zlarini e'lon. Demak, azizlar, qarang, qarang. Davom etar, to'yu tomosha yuraver, zamonlar osha. Ajoyib misralar, qarang. Qarang, qanday misra. Isqir Jakoy. Jakoy. Bu adam ömürdü. Gel ağa. Qurolbardorim. Ana tepadan tushib kelyapman, eshikni tegdi, turli xil sharbatlarni terib qo'yish kerak ekan, maza qilib ichib oldim. Ne qara? Ha? Sen nega yaxshi ko'raman, bilasanmi? Yo'q. Chunki sen menga buvimni eslatasan. Buvingiz qanaqa edi, mister? Ularning ham sochlari shunaqa edi. Seni uylantirmoqchiman. Ha? Meni ham uylantirib qo'yding. Seni to'yini shu zamonda qilmasam, o'zimiz zamonda qilmayapsan. Xohlaganingni tanla. Agar men xohlaganim, men xohlamasam-chi, mister?
Unga ikki og'iz gapim bor. Xohlamagani ham xohlab qoladi. Bu gapingizdan keyin o'zim ham xohlab ketdim. Ne qara? Ey yalang'oyoq. Chiroyli qizlar qayerdan topsa bo'ladi? Mana bu yerda. Nima bu? Sen taki past nima sariq kasal bo'lganmisan? Jakoy. Oh! Instagram. Qara. Chiroyli qizlar. Shahzoda. Rayxona. Munisa Rizayeva. Bular oqsuyak bo'lsa kerak. Asl zodalar menga to'g'ri kelmaydi. Men oddiy cho'chqa boqarman. Menga masini qarab ko'ring. Hop, qaraymiz. O, topdim mana. Asalxoni. Yana bor aka. Sultansha. Sevisha. O'zbekisi bor aka bitta. Muhammadjonovna. Qara, kachokka. Namchi, yelkasi katta mana. Lekin bularni ichida senga nomoni nohoni to'g'ri keladi. Nimaga? Chunki seni moning ham yo'q, xoning ham yo'q. Isqirtishli telefoning. Meni peshonamda siz borsiz deysiz. Yo'q, bo'lma, men bularni yo'q qotilu. Oyog'ini o'qala. Bozo matmazel. Ali, meni kechirasiz. Bu yerda chiroyliroq qizlar qayerda bor? Narigi dachada, aka. Yusuf, nima deyapti taki past? Ano, Janet xonimga o'xshagan qiz narigi dachada chiroyli qizlar bor deyapti. Yo'q, ha? Qo'lingni olib siqirt. Yur, Jaku, ketdik. Jaku, narigi dachaga borsanglar, har ehtimolga qarshi sabzo olinglar. Ey, yaram. Ayza, menga qaralaring, u narsa qilinglu, kim navbati? Albatta, birinchi bo'lmoqchi. Mening navbatim. Kelaras, marhamat. Tabrik so'zlarini kelin kuyovlarimizga yo'llab, tasha toshingiz. Ajoyib bir tilaklarni bildirishingizni xohlaymiz. Ikkilamay o'l, tasha. Nima? Doimo bo'kuningcha ichasan? Betay niqobingni endi yechasan? Ana, yechasan. Qanaqa niqob? Toyimiz davom etadi. Ana, Dashani maska bosdi. Ey! They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Aizlar, tantanamiz davom etadi. Maska qo'y aka, marhamat. Wow! Oyna, ular charchab ketdi. Bulardan qutulmasdi, bo'lmaydi bolalar. Kechirasiz, chirila olmaysizmi? Yuragim mana bu yerga chiqib tushyapti. Lekin u sizga ko'rinmaydi, chunki biz uni montajda qo'yib beramiz. Bilasiz, jonidan sizga juda ham yoqib qoldingiz. Mabodo chekmaysizmi? Yo'q. Qalay? Qara turing, davomi bor. Strelkani to'g'ri sertsani ichiga kirganiga ahamiyat bering. Keling, sizga yaxshisi o'zimni tanishtirsam. Meni ismim Jim Carrey. Nima kerak? O'zi ko'p narsa kerak. Lekin hozircha ismingiz kerak. Begzod mening otim. Begzod sirri bo'lmasa qayerda operatsiya qildirgansiz? Qanaqa operatsiya o'ke? Mening ismim Begzod. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Siz menimcha Transformer degan kinoda.
Bosh rolni o'ynagan qiz bo'lsangiz kerak. Bilasizmi, siz darhaqiqat menga yoqdingiz. Agar rozi bo'lsangiz, men sizni muhabbat haqidagi badiiy filmga olib ketaman. Mana qarang, aka, siz men notor uchun deysiz. Men erkak kishiman. Hech qisi yo'q, uni ham yo'li bor. Qanaqa ekan yo'li? Buni yo'li bitta. Biz siz bilan do'st bo'lib qolamiz. Bilasizmi, deysiz. Menga tegma! Azizler, Çorsu'da hamam, doyumuz tamam. Öldürüp koydum. Ben tabara Özbek futboluna okşam var yapman. Ul yapman. Öldüm ağabey. Kime bana baktı bunu? Karaka, senle cinli babasın mı? Yok atma bu yeniğine. Ben bu oskırını olgen ruhumda kaldırım. Boşlandı. Numa? Cumanci! Yok! Dıp çözülü batırmazsan tez seçip git ağabey. Xudo shukr o'zimga qaytdim. Voy asl holimga qaytdim. Voy. Sal qolganda hamma yog'im zilonki bo'lib ketardi, boru. Lekin shunaqa pushaymon bo'ldim qiz bola bo'lib. Bundan keyin umuman qizlar haqida o'ylamayman ham, ular bilan yurmayman ham. Ey, yolg'on gapirib pushaymon bo'ldim. Bundan keyin yolg'on gapirmayman. Voy, yig'lavorib ichimda bir tomchi ham suv qolmadi. Voy, gapirma o'rta. Bugundan boshlab umuman ichmayman. Ey, o'ylavorib, o'ylavorib tilim zingalak bo'lib qoldi-ya. Mana shu hazil-hazil yumur-yumur qivizi-qivizi prikol-prikolu. Lekin rod ustidan kulmayman. Og'zlarim og'rib ketdi. Hukmmi? Hello. Kim? Ha, yana sizmi? Yana sabzi kerakmi? Yo'q, sabzi topdim. Ana taxtaga tushish kerak. Olib turursan bo'ladi, bor ekan. Ha, og'ring, og'ring. Ey, mana olib ketaring. Qalays donim. Hozir chiqib beraman, xo'p? Ha, chiqib beraman. Lekinchi bolalar, o'zimga qaytganimdan shunaqa xursand bo'lmayman. Doston o'rta. Ki bahrimga bitta bosay. Bari, 5 minut oldim bo'lganda bosardim. Ha, qadringni qo'yaysan, ha. Eshitdim. Ya? Olla! Ya, u qiz taxtagachdan o'yinni olib chiqib ketdi-ku. Taxta!